Xo'p, mana yengilliklarimiz keldi. Bu atlas постель ekan, ikkita наволочка si bor, простыня si mana o'zidan однотонный. Atlas va ХБ aralashgan ekan materiali. Ancha yaxshi ekan простыня si ham. Bu Jakarta постель ni o'rtog'i ekan. Jakarta постель ga o'xshab ketar ekan, atlas anaqa materialni ustida anaqa ustiga tikilgan ekan. Shunaqa qilib materialni o'zida ekan. Xo'p, Chanel ekan brendi. Romantik Chanel ekan nomi buni. Atlas постель desanglar tushunmaymiz, romantik Chanel bormi desanglar beramiz. Xo'p, упаковка si mana bunaqa holatda. MM brendniki. Mana ranglarini ko'rsanglar bo'ladi. Oqi, грязный розовый, серый, бежевый lari bor. Mana Chanel kapaliligi bor ekan, bunaqa gulliligi bor ekan. Mana hozir oqini ochdik. Bunaqa розовый lari ham bor. Xo'p, ko'rinishi mana yollarigacha bunaqa qora tesmalada yozib chiqqan ekan romantik Chanel deb.